Toshkent viloyati aholisining 650 ming nafardan ziyodini 18-30 yoshdagi yigit-qizlar tashkil etib, ularning bandligini ta'minlash, bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazishga ustuvor vazifa sifatida e'tibor qaratilyapti. Piskent tumanida tashkil qilingan mehnat yarmarkasiga ham yoshlar, ayollar daftariga kiritilgan xotin-qizlar, ehtiyojmand oilalardagi bandligi ta'minlanmagan fuqarolar taklif qilindi. Tumanda aholining talab va istagi qiziqishi inobatga olinib, yarmarkaga ko'proq qishloq xo'jaligi, yengil sanoati sohalarida faoliyat yuritayotgan ta'minotchi korxonalar qatnashdi. Tijorat banklari o'zlarining kreditlarini taklif qildi. Ma'lumki, ko'pchilik fuqarolar biznesda kam xarajat qilib, qisqa muddat ichida yaxshi foyda olishni istashadi. Ohangaronlik tadbirkor Alimardon O'rishovning bedanachilik sohasidagi yutuqlari ana shunday kishilarga tajriba maktabi bo'ldi. Bu yo'nalish yarmarka ishtirokchilarida katta qiziqish uyg'otdi. Kredit olib turib, keyin boqib qiziqib 28 million pul olganman. 500 ta bedanani boshlaganmiz. Mana siz 4 mingtaga yetkazdim. 8 kunlik bedan. 8 kunlik. Bu qator boraveradi. 17 kun, 15, 20 kunda mana shu holatga kelaveradi. E'tiborli jihati shundaki, ta'minotchilarning asosiy qismi yaqindagina kredit olib, o'z biznesini yo'lga qo'ygan tadbirkorlar bo'lib, ularning tajribasi yoshlarga, biznesdagi faoliyatini boshlash istagida bo'lgan fuqarolarga motivatsiya berdi. Masalan, quyonchilik ham kam xarj, serdaromad sohalardan biri hisoblanadi. Yana bir ishtirokchining mahalliy sharoitiga mos, kasalliklarga chidamli zotdor quyonlari ayrim yoshlarni biznesning mazkur yo'nalishini tutishga undadi. 15 yoshing go'sh qiladi. Hozir endi 7 oylik balas 6,5 kela. Endi har oy o'zini vaksinalarni qilib turish kerak bu shamollashga, o'stirishga, suyakka, shu to'r xil dori qilinadi. Bular ko'p tug'adi. 12 ta, 17 ta uchun tug'adi. Bular 4 ta uzoq olsa tug'adi bular. Bular zot uchun. Yanvar oyida 30 million kredit olib, 12-chi martdan ta'minot ro'yxatida o'tdim. Hozir 300 tagacha chiqdi. Orada shu 15 millionlik quyon sotdim. Bugun yarmarkaga odamlar ko'rsatish uchun keldim. Shartnoma asosida sotmoqchiman kredit bo'yicha. Hozir 5-6 odam murojaat qildi, shartnoma tuzamiz. Ishchi guruhining tumanda o'tkazgan o'rganishlari jarayonida 1200 nafardan ziyod xotin-qizlar ayollar daftariga kiritilgan bo'lsa, bugun ularning yarmidan ortig'i ro'yxatdan chiqarildi. Ehtiyojmand oilalardagi ishsiz xotin-qizlarning aksariyat qismi o'z uyida yakka tartibdagi tadbirkorligini yo'lga qo'ydi. Sanoat korxonalariga ishga joylashtirildi, ayrimlariga ekin maydonlari ajratildi, issiqxonalar qurildi. Yarmarkaga ta'minotchi korxona tomonidan tikuv mashinalarining keltirilishi va shu yerning o'zida bankning imtiyozli krediti berilishi o'zini o'zi band qilishni istagan ayollar uchun ayni muddao bo'ldi. O'zim 15 yildan buyon tikuvchilik bilan shug'ullanaman. Oilaviy sharoitdan kelib chiqib, hozirda o'zim ish faoliyatimni sal kengaytirib, mahalladagi ishga muhtoj ayollarni yonimga olib, o'sha ish faoliyatimni sal kengaytirib, tikuvchilik bilan shug'ullanmoqchi biza. Yarmarkaga kelib, shartnoma tuzdik 15 millionlik kredit asosida. Mana hozir ikkita tikuvchilik mashinasini olvatdik. Tadbirning yana bir ishtirokchisi yoshlar daftarida bo'lgan Azam Shamsiyev shu yerning o'zida 30 million so'm imtiyozli kredit rasmiylashtirib, yuk tashuvchi Motorola'ning birini egasiga aylandi. Tadbir tashkilotchilarining qayd etishlaricha, mehnat yarmarkasiga tumandagi 38 ta korxona va tashkilotlar, tadbirkorlik subyektlari o'zlarining 350 ta bo'sh ish o'rni bilan ishtirok etishdi. Uning yakuni bo'yicha 100 nafarga yaqin bandligi ta'minlanmagan fuqaroga ishga yo'llanma berildi. Yaqindagina mazkur istirohat bog'ining ichida 1300 o'rinli amfiteatr foydalanishga topshirilgan edi. Shu kuni kechki payt madaniyat maskanida yangi O'zbekiston yoshlari birlashaylik shiori ostida navbatdagi ko'ngilochar dasturlar namoyish qilindi. 2021 yil yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yili davlat dasturi ijrosi doirasida tashkil qilingan tadbirda tuman madaniyat bo'limi jamoalari, ustoz san'atkorlar, havaskor yoshlar ishtirok etishdi. Kechada vatanni, yurtni, mehr-oqibat, insoniylikni tarannum etuvchi kuy-qo'shiqlar yangradi. Sho'x raqslar ijro etildi. Tuman aholisini mazmunli dam olishini tashkil qilish maqsadida istirohat bog'i tashkil qilindi. O'tgan haftadan boshlab ishga tushdi. 10dan ortiq tadbirkorlar tadbirkorlik faoliyatlarini yo'lga qo'yishdi. Ko'pchiligini yoshlar daftaridagi o'z tadbirkorligini endi boshlagan insonlar tashkil qiladi. Har haftani juma kunlarida Yangi O'zbekiston yoshlar birlashaylik shiori ostida ko'ngilochar tadbirlar tashkil qilinmoqda. Bu kabi tadbirlar viloyatning barcha tuman va shaharlari markazlari, mahallalar kesimida o'tkazilishi rejalashtirilgan bo'lib, asosiy maqsad yoshlar qalbida vatanparvarlik tuyg'ularini mustahkamlash, kelajakka ishonchini oshirish, azaliy an'ana va qadriyatlarimizga hurmat ruhida tarbiyalashga qaratilgan.